rasululloh alayhissalom hadislari bor yomon insonni belgisi og'zi uyatsiz bo'ladi deganlar so'kinmang shuning uchun umuman so'kinmang bu yaxshi narsa emas sabab og'izlaringni toza tutinglar chunki bu qur'on yo'lidir dedilar shuning uchun nos nah chekma sigaret chekma deydi chunki olloh degan so'z og'izidan chiqadi inna atoyna qaterdan chiqadi qulog'izdan chiqmaydi og'zingizdan chiqadi la illaha illaloh og'izidan chiqadi hozir la ilaha illalloh ayka ka chiqib turib birovni onasidan kelib so'kinib tursak nima bu g'irt munofiq man bo'ladi munofiq deb shuni aytadi telefonida qur'on ham bor masala ham bor yalang'och ham bor muзiкаa ham bor hamma yo'q bor общий munofiq shunaqa bo'ladida qayerga borsa o'sha rolda o'ynayveradi rol o'ynaydigan bo'ladi munofiq ikki yuzlama bo'ladi maskasi ikkita bo'ladi bu yaxshi emas bu shuning uchun yigitlar uyg'oninglar yosh bola bassizlar yosh bola bast bo'lganliglar uchun mana o'rtoqlar uylanyapti yosh bola deb turib cho'g'da kuraychada cho'g'ni olib kelib usha desa ushlab olsa shuni yosh bola deydi bugun ajratyapsizu qo'qonni tuflisini kiymayman moni kiyaman juda ajratyapsiz endi amallarni ham yaxshi yomonga ajratishni o'rganinglar endi ana shu hazil huzul bachkana qiliqlaring boru d sizlarni gapiramanda da. shu hazil huzullaring bachkana qiliqlaring sizlarni katta odamliklaringni his qildirmayapti bachkana qiliqlaring to'li yotibdi hazil huzullar to'lib yotibi o'g'il bola ha deb tirjayvermaydi o'g'il bola o'g'il bola rasululloh alayhi vasallam viqorlik bo'lganlar viqorda серезный odam bo'lganlar o'g'il bolaga haybat beriladi haybat degani ko'rinmas kuch tog'a bo'lamiz amaki bo'lamiz dada bo'lamiz opoqi bo'lamiz er bo'lamiz shularni haybati bo'lishi kerak xotinni oldi erni haybati bo'lishi kerak bolani oldida dadani haybati bo'lishi kerak jiyanlarni oldida amaki tog'ani haybati bo'lishi kerak to'g'rimi o'sha haybatg ketqizadigan narsa o'sha ha deb kulaverish va bachkana qiliqlar ham o'tirishlaringni bir yaxshiincha videoga olib o'sha gruppalariga tashlab ahvolimizni qaranglar bolalar deydi oshga osh yegani borasizlar gaplashib hol ahvol so'rab bitta biznes qilaylik bir uch kishi kelib bitta zavod quraylik bir ikki mingta odam ishlaydigan bunaqa gaplar yo'q oldi qochdi qadigi yo'q kulgilar bo'lmagan bir qadi bir yo'q gaplar shunaqangi holat shuning uchun nima deydi alaykum bi muljalasati ulama deganlar o'sha ahli ilm olimlar bilan ko'p o'tiringlar va ularning nasihatlarini ko'p eshitinglar deganlar yo kitob o'qing yo kitob o'qiganga quloq soling sizga mani aka deysizmi domla deysizmi sizga shu akalik maslahatim Dinimiz bu nasihat eshiting nasihat ko'p eshiting mana maktabni bitirdilarg katta bolalar bo'ldilar mana juma bepul boring eshiting juma. bepul masalan. boring eshiting tinglang amal qiling mana hozir so'kinishli yomonlik haqida gapirildimi iymon bilan va labz bilan e olloh bo'ldi o'zizga o'zigiz so'z bering man so'kinmayman bo'ldi tamom yolg'on yomonmi bo'ldi olloh men yolg'on gapirmayman bo'ldi tamom bomdod uxlab qolyotimi endi uxlamayman boshqaring masalan shahamardon ketyapti yo safarga ketayotib safarga uxlab qolmayapsizu nimay bomdodga uxlab qolasiz bir ota aytgan ekan bolalarim agar man bomdodga turmagan kunim bilinglar man o'lgan kunim bo'ladi degan ekan shu darajada mahkam odam bo'lgan ekan xudo qur'onda mo'minlarni maqtaganda mo'minim surasida aytadiki ular namozlarni o'z vaqtida o'qiydilar deydi xudo maqtaydi bunday odamlarni ular firdavs jannatiga merosxo'rdirlar deydi ular mana mana shu narsaga e'tibor bersak inshoolloh dunyoyimiz ham oxiratimiz ham chiroyli bo'ladi